Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga. Ofisga keldim. Bizda yangi sakkizinchi katalog boshlandi va bu katalogda yangi taklif qilish aksiyalari, sovg'alar bo'lgan. Shularni videosini tayyorlayman. Undan tashqari komandamga mahsulot videosi va o'tirib ishlamoqchiman bugun kun davomida. Oriflame kompaniyasiga ro'yxatdan o'tgan barcha mana shu ofisga kelib bemalol o'tirib ishlashi mumkin. Mana bu yoqda ham bitta komanda o'tirib ishlashyapti. Bemalol treninglar o'tkazsa bo'ladi. Xullas, mana shu ofis. Mana bu esa sayohat chemadani uchta katalog davomida taklif qilish aksiyasi shartini bajarganlarga qo'shimcha sovg'a. Rangini qaranglar, qanaqa zo'r, sifati ham menga rosa yoqdi. Oriflame logotipi tushirilgan. O'sha zo'r. Xudo xohlasa, 6, 7, 8 katalogda shartini bajarganlarga 9 katalogda bemalol qo'lga kiritishadi.